Ku mais do'stlar, xonimlar va janoblar. Demak, tong sahar soat millari 8 ko'rsatib turgan. Bir vaqtda biz 4-chi safxozdamiz. Mavjuda xon onajonimiz, ya'ni ular mana ammam bo'ladilar. Ammamni qizlari, amacha deymiz, ularni kelib bugun 8-chi mart bilan bir xursand qilay dedik. Ketdik. Qalblarini hayratlarga qoldirib, bayram tabrigini birgalikda yo'llaymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ammo bildilar. Yaxshi Ammamni bir xotinlaymiz dedim. Ana shunday gullarday ochilib yuring. Chiroyli gullarimiz. Umriginang uzoq bo'lsin. Farzandlaringni boshiga sog' salomatgina bo'lgin. Hamisha mehr oqibatdan Allohgina oxirgi kunlarimizgacha ayirmasin. Ilohim shunday bo'lsin. Shunday bo'lsin. Bahor gullaridek ochilibgina yurgan har doim. Rahmat amajon. Besh mahal namoz o'qiysiz. Joy namoz ilingimiz keldi. Va qaynoq choylar sovib qolmasin. Bu mening onam bakallarini ilingimiz keldi. Tabriklar amajon. Sog' bo'ling. Har doim baxtimizga omon bo'ling. Ammajonimni, dadamni ruhlar qo'llab bersin. Ilohim ruhlari shod bo'lsin bugun ayajonim. Ammajoning tug'ilgan kunlari ruhlari shod bo'lsin. Ammamni bir yodga oldimda kechqurun bilan eslab ammam bo'lganda har tongda borardi. Bitta kichkina gulchani ko'tarib bo'lsa ham yo'qlar. Lekin ammamni qolgan yodgorliklari bo'lmag'i uchun ular ammamni shuning uchun ham amma deyman deb ammajonimizga ilindik. Demak azizlar, mana shunaqa bayram tabriklari. Qolaversa qarang, ko'zlarida mehr yoshlari bor. Mana shu mehr yoshlari to'kilar ekan hech qachon bu ko'zlarni ham yoshlar yoshlatmasin ammajon. Tabriklayman. Rahmat. Sog' bo'ling. Umriginang uzoq bo'lsin. Farzandlaringni huzurini ko'rgin. Yaxshi joylardan kelinlar qilib, yaxshi joylardan kuyovlar qilibgina. Rahmat. Davr-davroningni o'zgina surgin. Yanginam. Merosginam, tog'aginamdan qolgan merosim. Ammajon, sog' bo'ling. Mayli. Har doim mana shunday duolar qiling, duo qilgan bilaylaringizni olmasin. Sizni xursand qilishda charchamaymiz. Biringga ming bersin, mingingga ketmas davlat bersin. Umringga umr qo'shilsin, joningga jon qo'shilsin. Hamisha ana shunday bahor, mana shu ayyom kunlariga bahor gullaridek, lolalardek ochilibgina yurgin. Jiyanginam, ammajon, rahmat ammajon. Sog' bo'ling yana bir bor. Bahoriy kayfiyat tetiruqiya sizni tark etmasin. Sog' bo'linglar. Yangamlarni tabriklab qo'ying. Hokimiyatga kirishimiz kerak. Hokim xolamizni tabriklagani shaharga. Undan oldin sizga ilindik. Hammadan ham oldin mani aytdi. O'zingiz ham telefoningizga tushiring. Ha, chiqyapman. Yangam bilan tabriklab qo'yasiz. Hammalaringni jiyanlarni tabriklab qo'yasiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Mayli. Paydamiz. Demak, Momogul onamizni tabriklagani kelyapmiz. Fazliddinjon DJ'miz, ya'ni chiroyli bir betakror hofizimiz bor. Ularni onajonlarni bugun 8 mart bilan tabriklaymiz. Qani ketdik. Sizga bayramlar muborak bo'lsin. Yaxshi, rahmat. Adashmasangiz, siz Fazliddinjon ayalarisiz. Assalomu alaykum. Birdan sizdim, endi. Yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Mana shu bahor bayramlari go'zallik, nazokat, latofat olib kelsin. Rahmat, endi. Chehrangizdan kulgu, lablardan tabassum arimasa. Mana shu chiroyli guldastalarimiz siz uchun. Aynan, rahmat. Lahzirni ko'rasiz, Fazliddinjon bo'lsin sizni ham. Rahmat, Fazliddinjon. Dog'ida yuring. Bu mening onam ijodkorlardan biri. Sizga oz bo'lsa ham ilingimiz keldi. O'zlarining xabarlari yo'q. Demak, bugun sizde duogo'y onajonlarimiz duolari bilan shu kunga keldik. Hamisha chehralaringizda tabassum bo'lsin. Yuzingizda yo'llar oq bo'lsa, topganlaringizga baraka bersin. To'y tomoshalarda el ardog'ida yuzingizda umrlaringiz uzoq bo'lsin. Rahmat onajon. Sog' bo'ling. Bayramlarni yaxshi kutib oling. Omon bo'ling. Kutish uchun darsona tuzayotgandim. O'g'illarim, kelin chaqirdilar, hayotim kutyapti.
bu ertalab chiqib ketuv dedi. Nasib bo'lsa xudo xolasi kelib qoladi. Endi bizlar bilan ishlaydi bugun. Ha, shu bilan kechga kutib olasiz. Sog' bo'ling, onajonlar, xursand qilamiz, mayli. Rahmat. Vallohi huzurni ko'ring. Yaxshi yuring. Rahmat onajon. Shuni anaqa qilganman, yuragim anaqa qoldi. Sog' bo'ling onajon. Rahmat, charchamanglar. Bayramiy kayfiyat, bayramona kayfiyat, titi ruhiyat sizlarga hamroh bo'lsin. Salomat bo'linglar. Qo'rg'on shahar Istiqlol ko'chasida, ya'ni Furqat videochini xonadonidamiz. Demak, onajonlarni bugun xursand qilamiz. Ketib kelikda. Bayram tabrigi. Assalomu alaykum. Bolajon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bayramingiz mubarak. Bayramingiz bilan tabriklagani keldik. Hammani onajonimizni xursand qilamiz. O'zimizni duogo'ylarimiz qarasak, chetda qolib ketyaptilar. Gullar ochib bering. Dastalarimiz sizga. Sog' bo'ling. Baxtingizga omon bo'ling. Mana bu chiroyli kabatilar suvingizda. Bu mening onam bakallandi. Chiroyli. Aynoqini chiroylari. Rahmat, aynan. Hamma onajonlarni xursand qilib yuribmiz. Iloyim xursand bo'linglar. Chehralarda tabassum, lablarda kulgu bo'lsin. Duo qilgan bo'linglar. Rahmat olasin. Bo'linglar. Kiringlar, choy ichinglar. Qanday sizlar? Aziz do'stlar, hammalaringizga bahoriy kayfiyat, bayramona ruhiyat tilaymiz. Demak, siz bilan birgalikda bu yer Mustaqillik ko'chasi ekan. Mustaqillik ko'chasida Musharram onajonimizni tabriklagani kelyapmiz. Ular meni tog'a bobomni ayollari bo'lib chiqib ketdi. Asra kundan kunga o'sib ketyapti. Saharpon, mana yoshlarim. Qo'shibgina. Sog' bo'ling, siz ham baxtimizga omon bo'ling. Charchamaygina yuring. Bir yuqlagimiz keldi. Bayramona kayfiyat umr bo'yi davom etsin. Sizlar ham shu men hozir 90 ga kirgan bo'lsam, sizlar 100 ga kirib qursaqarim. Bizga o'shqab hech kasal bo'lmay, anshunday bo'lib yuring. Yuringman chopib. Anshunday bilaman. Qancha bir yuqlagim keldi. Sog' bo'ling siz ham. Ayamni, tog'a bobomni ruhlari, bobo onamni ruhlari qo'llasin. Tindimmi? Alavla tushlar ko'rdim dedim. Sani ko'rayotganman da. Anshunayda. Qayerda qaringlar, davr-davr. To'ylarimiz o'tsin, kelinlar aytgansiz, birga aytgan bizlar. Tonisan, nasibani singlisi. Apam yaxshi tonisiz, endi meni ham. Shunday. Onajon sog' bo'ling vaqtimizga. Gichta shunaqa bayramlarni ko'rib, qursa qarib, bizdan ham qarib yuringlar. Rahmat onajon, rahmat. Bitta pichoqlay. Keling. Balamni, bala bilan meni yoshimdan ham qo'shib, bizlarga kirib, hammaga bosh bo'lib yuringlar. Assalom, assalom. Bular bizning yordamchimiz. Endi ketdik. Xudo xolasa hokim onamizni tabriklagan. Hokim opamiz. Sog' bo'ling onajon. Yaxshi o'tkazinglar bayramlarni. Charchamanglar. Faqat mana shunaqa kulib chiroyli bo'lib yursangiz bo'ldi. Mendan ham ziyoda bo'lib yuringlar. Shunday chopib. Chop yuraman mana 90 ga ketdim. Mana onajon. Nasib inshaalloh bo'pti onajon sog'